Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda sotiladigan novoschalar bor ekan. Mana smentallar hammasi novoscha. Bir 100 tacha bor ekan sotiladigan. Yoshlari 2 oydan 5 oygacha. Mana bu inalarni o'sha inalar chetdan kelgan ekan, o'sha qonida kelgan, chetda tug'ilgan. O'zbekistonda tug'ilgan smental novoschalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxlari 8,5 milyondan kami bor albatta. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati, Bog'dod tumanidan. Mana endi bu yerda hozir narx 8,5 millionda etilyapti. Bu yerda endi har xillari bor, holatiga qarab kelishiladi hurmatli obunachilar. Kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Telefon raqamini saloha qo'yib qo'yamiz. Bundan tashqari yana 7 oylik novoschalar ham bor ekan. Ular ham o'sha smental. Ular ham sotiladi ekan. Mana ko'rib turganlaringizdek, o'sha chetdan kelgan inalari o'zlari chetda tug'ilgan nasldor novoschalar. Aloqaga chiqinglar, kimgadir qiziq bo'lsa, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.